Assalomu alaykum rahmatulloh. Yaxshimisizlar? Именно mana shu papkani hamma joyda skidka narxida 150 ming sotishayotgan ekan, bizada 140 ming so'm. Papkalarni qaranglar. Sizlarga buni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Papka kerakmi? Просто bizga yetinglar bo'ldi. Mana buni qaranglar. Assortimenti. Bu birinchi polkamiz. Har xilidan bor. Mana buni qaranglar, sifatlari. Qiz bolaga, o'g'il bolaga, keyin bog'chaga boradigan bolalarimiz uchun alohida sumkalarimiz ham bor. Mana buni qaranglar. Bunga alohida to'xtalamiz. Oxfordda originallari mana shular bo'ladi. Mana shu papkamizni 280 ming so'm. Sifatni qaranglar. Mana buni qaranglar. Mana bular ham bor. Mana buni qaranglar. 220 ming so'm. Sifatni qaranglar. Keyin mana bunaqa fizkulturniy papkalarimiz ham kelgan. Maktabga ko'tarib olishga borib, jismoniy tarbiya formalarini. Keyin mana bu kotledan ham bor. Anatomiya so'rashayotgan edi-yu, buni bular ham keldi. Mana buni qaranglar. Har xil ranglari bor buni. Takoylari hammasi bizada. Bunaqa assortiment bo'lmasa kerak. Boshqa joylardan ko'rmadim. Faqat bizada.